Спорт, jismoniy mashg'ulotlar aslida har birimizning kundalik hayotimizga aylanishi zarur. Hech bo'lmaganda piyoda yurishdek kon foyda mashqni odat qilsak, immunitetimiz ham, kayfiyatimiz ham yuqori bo'ladi. Bugun aholiga bu borada yaxshi sharoitlar yaratilmoqda. Toshkent viloyatining Nurafshon shahrida foydalanishga topshirilgan salomatlik yo'laklari haqida muxbirimiz lavha tayyorlagan. Mutaxassislarning fikricha, doimiy ravishda sayr qilish nafaqat kayfiyatimizni va sog'ligimizni ham yaxshilaydi, balki umrimizni ham uzaytirar ekan. Turli kasalliklardan himoya qilib, ortiqcha vazn bilan kurashishda yordam beradi. Ko'proq piyoda yuring va salomatligingiz uchun foyda keltiring shiori ostida Toshkent viloyatining Nurafshon shahrida ko'plab salomatlik yo'llari bunyod etilgan. Nurafshon shahrimizda mana shu salomatlik yo'laklari tashkil etildi. Mana hozir bizda 3 ta ko'chada tashkil qilindi. Bu 3 ta ko'chamiz, ya'ni mana hozir turgan joyimiz bu Toshkent yo'li ko'chasida 1 km, Xurramlik ko'chasida 1,5 km va Bobur ko'chasida 3,5 kilometrlik shu salomatlik yo'laklari tashkil qilinadi. Boshqa mahallalardan nihoyatda ko'p takliflar bor. Albatta, u reja asosida barcha mahallalarga qurish amalga oshiriladi. Maxsus yo'lakchilarning yana bir qulayligi, bunda yurib o'tganingizdan so'ng qancha masofa bosib o'tganingizni aniq bilasiz. Juda ham yaxshi foydali, ayniqsa ertalab yurish. Bolalar yuguradi ertalab. Ertalab yugurishga chiqqanimiz ham juda ham qulay bo'ldi. Sog'liqqa juda foydasi katta. Ma'lumot uchun, eng asosiysi piyoda yurish moddalar almashinuvini tezlashtiradi, kayfiyatni ko'taradi, stress darajasini kamaytiradi, organizmni ortiqcha yog'lardan tozalaydi, yurak salomatligini mustahkamlaydi, deb alohida ta'kidlaydi mutaxassislar. Tanlov o'zimizdan. Salomatligimiz uchun har kuni 15 daqiqani ayamaylik.